Jin ursin, ertalab bo'ptimi? Soatga qaraychi, soat 7 bo'pti. Нормальный. Короче, hammaga salom, sizlar bilan Steve John. Короче, bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videoda salgina настроение siz boshladim, короче, hozir turganim uchun. Hozir birinchi o'rinda nima bo'lsa ham bo'ldi, короче. Poloz ekanini tozalashim kerak. Xo'p, nimadir g'alati. Ha, yo'q, mencha g'alati emas. Xo'p, buni olamiz hozir. Mana polozika, tushunmadim, bu nima? Ye, nima bu? Ye, cheti diamonddan, o'rtasi qanaqadir bir blokdan. Nima bo'lishi mumkin bu? Ну, mayli, hozir nima bo'lsa bo'ldi. Короче, men o'zimni ishimni qilishim kerak. Bundan muhimroq. Chunki men ishim bundan muhimroq. Hozir kirib olib, keyin nima gapsizlar? Короче, bitta sizlarga qoidani aytib o'tmoqchiman bu kanalda. Bu kanalda emas, bu qishloqda. Короче, bu qishloqda bitta qoida bor. Qoida shunaqa: obunaching 1000 ga bo'lmasa, bir oyning ichida haydalasan. Ya'ni hozir obunachim mening 1000 ta emas, shuning uchun mencha qo'llab-quvvatlab olasizlar. 1000 ta bo'lsa, qishloqdan haydamaydi va meni toza ishga joylab qo'yishadi ekan. Короче, shunaqa qoida bor ekan. Sabzi ekish esimdan chiqib ketibdi. Xo'p, mayli. Hozir birinchi o'rinda merga olib borib berishim kerak, chunki hozir merga aytib bermasam, oyligim bermaydi. Assalomu alaykum, mer, olib kelgandim. Alaykum assalom, olib keldingmi? Ha, olib keldim. Mana, oling. Bo'ldi, oling, keyingi oyga qilib beraman, hozir pul yo'q. Aha. Menda ham pul yo'q bo'ladimi? Xo'p, biz mana buni ochishimiz kerak. Hozir unga кирка kerak bo'ladi. Кирка menimcha menda bor edi. Hozir qaraychi, qani? Yada, кирка bor ekan. Hozir кирка ni olamiz. Bo'ldi. Eshigi menimcha buzilsa kerak, chunki buzilmasa ham bo'lmaydi. Qani, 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 jin ursin. Aha, buzildi, bo'ldi. Xo'p, bu yerda nima bor? Так, bu yerda yo'q, qizil kristal bor ekan. Hozir buni tashlab yuboray. Buni tashlab yuboray. Так, mana bu nima? Rostdanmi? Jin ursin, qizil kristal bor ekan. Axir buni bitta olsaga bitta BMW beradi, bilasizlarmi? BMWni, bitta BMW. Menda 64 ta BMW olsam bo'ladi bunga. Да, BMW M5. Mayli, нормальный. Xo'p, bu yerda, yo, nechta стак pul bor bu yerda? Ё-моё, obunachilar. 5 ta стак va 6 стак pul bor ekan. Ё-моё. Gucha, men boyman, братишка larim, men ketdi deyman. Xo'p, mayli, pulga changamaymiz. Bular oddiy topadigan pul, oddiy qog'oz-ku, topiladi, topsa bo'ladi. Sizlarda ham bordir balkim. Xo'p, biz keyingi, yo, mana uni qaranglar. Yo'q, bu yerga solma, jin ursin. Ana bu kiyimlarni qaranglar. Kapitalmi, bu nima kiyim bu? Hozir uni olib ko'ramiz. Mana bu nima? Mana bu ryukzak va mana bu telefonlar. Ё-моё, bular qog'oz, mana telefonlar. Xo'p, mana bu pullarni bu yoqqa olib qo'yay, chunki bu yerda turishi menga xalaqit beryapti. Endi mana bu kiyimni kiyib ko'ramiz birinchi o'rinda. Qani, qani, qanaqa turadi ekan? O, yaxshi. Buni ham va kiyimni ham. Ё-моё, menimcha salgina semiz ko'rsatyapti, lekin mayli. Lekin zo'r turdi-a? Nima deysizlar? Keyingi nima bor edi? Так, keyingi mana bu telefonlar oldi. 5 ta telefon naqd, 5 ta. Nima qilaman buncha 5 ta telefon? Mayli, olib qo'yaveray. Sotaverarman. Xo'p, keyingisi nima? Keyingisi mana bu ikkita narsa. Так, bu nima qiladi? Va ryukzakni ham olamiz. Да, bir nima ovoz chiqaryapti. Sizlarga eshityaptimi, eshitilmayaptimi? Bu ham bir nima ovoz chiqaryapti. Mayli. Xo'p, keyingisi esa bizda kalit ekan. Bu qanaqadir kalit. Menimcha bo'lmaydi bu oddiy kalit. Xo'p, mana bu ryukzak. Ryukzakka hisob bo'lmaydi ekan, turaversin. Так, keyingisi bizda bunaqa флешка. Так, bu yerda qog'oz, hech nima yozilmagan qog'oz va bu yerda oddiy bir nimaga флешка bor ekan. Menimcha ishlamaydi, kompyuterga tushmaydi ham bu. Buni joyiga qistirib qo'yay. Xo'p, qani ko'raychi, kompyuterimga solib. Да, tushmaydi ekan, chunki shuncha bossam ham tushmayapti. Buni tashlab yuboramiz, kerak emas. Obunachilarni ko'ra, obunachim hali kelmabdi. Chunki hali YouTube'ga birinchi marta video qo'yapman. Ana bu флешка bir nima qilib bosibdi, короче. Xo'p, hech nima bo'lmadi. Hammaga xayr. Sizlar bilan Steve Jon bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr. Sog' bo'ling, omon bo'ling.